Assalomu alaykum hammaga. Kunlaringiz xayrli va barakali o'tishini tilab qolamiz. Bugun bizlar Apple Plus Beruniy filialidagi бэушный iPhone va Samsung telefonlarining narxlari, chegirmalari, bonuslari haqida bir chetdan tanishtirib o'tamiz. Hozir sizlarga bular haqida Ikrom akamiz bir chetdan tanishtirib o'tadi. Hammaga assalomu alaykum. Apple Plus Beruniy filialidagi telefonlarning assortimentlarini ko'rishingiz mumkin. iPhone telefonlaridan bunday assortiment Beruniyda bir dona. 15 Pro Max'dan tortib iPhone 7 Plus gacha bo'lgan telefonlarimiz bor. Eng arzon narxlarda. Narxlarni tanishtirib boshlashdan bo'lsak, 15 Pro Max'larimiz 830 dollardan boshlanadi. 850 dollargacha. iPhone 15 Pro'lar 750 dollardan boshlanadi, 785 dollargacha bor. 14 Pro Max'lar ko'rishingiz mumkin, assortimentlarning hammasi ideal состояние da, 128, 256 har turlisidan topsanglar bo'ladi. Baholari 710 dollardan boshlanadi, 750 dollargacha bor. 14 Pro telefoni 605 dollar, 13 Pro Max'larimiz 595 dollar, 520 dollarlarda bor. 13 Pro'lar 510 dollardan boshlanadi, 550 dollargacha. 12 Pro Max'lar 450 dollardan 490 dollargacha bor. 14ning o'zi bor, 88 ёмкость da 128lik 490 dollar. iPhone 13 telefoni 410 dollar. 12 Pro telefonlaridan assortimentlarini ko'rishingiz mumkin. Hammasi ideal состояние da, 128, 256, 512ligini ham topsanglar bo'ladi. 365 dollardan boshlanadi, 460 dollargacha bor. Ya'ni iPhone 12 telefonlari и 11 Pro, 11 Pro Max telefonlarining assortimentlari. 12 telefonidan har turlisidan bor, 75 ёмкость i, 80 dan baland ёмкость laridan idealidan topsanglar bo'ladi. Baholari 325 dollardan 390 dollargacha bor. 11 Pro telefonlarining assortimentlarini ko'rishingiz mumkin. 10 dan ziyod assortimenti bor. 300 dollardan boshlanadi, 350 dollargacha bor. 11 Pro Max telefonlarining assortimentlarimiz 330 dollardan 370 dollargacha bor 11 Pro Maxlarimiz. 256, 120, 64 hammasidan topsanglar bo'ladi. iPhone 11 telefonlari bular 250 dollardan boshlanadi, 310 dollargacha. iPhone XS Max telefonimiz 220 dollar, iPhone 7 Plus'imiz 100 dollar, 110 dollar har turlisidan bor. Samsung S seriya telefonlaridan необычный цвет da bo'lgan telefonlarni ham qilib qo'yganmiz. S22 telefoni 8 256lik 375 dollar, ideal состояние da. Samsungning buklanadigan telefonina qiziqadigan mijozlarimiz ko'p. Beruniyda bir dona bo'lgan Samsung Z Flip 5. Nima bir dona telefonning память i 512lik. Boshqa rayonda bunday telefonlar yo'q. Bir dona bo'laverasiz. Samsung S23 Ultra telefonining 1 terabaytlisidan bor do'konimizda. Состояние si ideal, ishlashini umuman gap yo'q. Rangida необычный цвет. Hammani do'konlarimizda kutib qolamiz. O'zlaringizga yoqqan telefonlarni naqd ham, muddatli to'lovga ham eng arzon baholarda xarid etib olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar pasport plastik, xohlasanglar bir pasportning o'zini. Bonuslarni keladigan bo'lsak, бэушный telefonlardan xohlagan bir telefonni xarid etsangiz, обложка, shisha laminatlari bonus etib beriladi. YouTube kanaldan ko'rib keldik deganlar uchun 10 dollardan 20 dollargacha bahosidan qaytib beramiz. Hurmatli obunachilarimiz, ko'rib turganday bir chetdan baholar bilan tanishib chiqdinglar. Sizlarni hammangizni Apple Plus Beruniy va Apple Plus Bo'ston filiallarini kutib qolamiz. Bu aksiyalarimiz, bu chegirmalarimiz, bu bonuslarimiz ikki filialimizdan ham amal etadi. Barchangizga rahmat. Sizlarni kutib qolamiz.